Buyrak toshlari. Buyrakdagi toshlar bu odam ichiga bosib yurgan va yillar davomida to'plangan moddiylashgan tajovuzkor tuyg'ulardir. Bu g'azab, ko'ngil qolishi va omadsizlik, qo'rquv, omadsizlik his-tuyg'ularini erinmagan quyqilari, qandaydir voqealardan qolgan noxush qoldiqlar. Buyrakda sanchiqlar esa atrofdagilarga nisbatan avjiga chiqqan achchiqlanish, toqatsizlik va norozilik. Doktor, siz menga aytayotgan narsalar ma'nigarchilik. Toshlar mening fikr va tuyg'ularimda o'sib chiqishi mumkin emas. Qablimda keksa erkak o'tiribdi. U oldimga tayoqqa suyanib keldi. Chunki chap jovidagi qattiq og'riqlar tufayli erkin harakat qilolmasdi. 1 yil oldin uning chap buyragida katta tosh borligini aniqlashgan. Shifokorlar operatsiya qilishni taklif qilishgan. Menimcha davom ettirdi. U jahl bilan ular yomon suvdan va noto'g'ri ovqatlanishdan o'sib chiqqan. Siz esa menga qanaqadir fikrlar haqida cho'pchak aytib beryapsiz. 1 soatlik suhbatimiz davomida u menga og'iz ochishga ham qo'ymadi. U tom ma'noda g'azabdan qaynardi. Menga g'azab bilan hayot qanday og'irligi, hukumatimizning qanday yomonligi, maoshni o'z vaqtida olayotgan, lekin unga hali 3 oydan beri to'lamayotgan amaldorlarning qanday yaramas ekanligi, unga kasal xotiniga qarshi qanday og'irligini isbotlardi. Unga kasal xotiniga qarash qanday og'irligini isbotlardi. O'sha kuni men ham yangi axborotni qabul qilishga tayyor emasligini tushundim. Ehtimol giyohlar va gomeopatiya bilan davolashdan boshlash, keyin esa asta-sekin ongini chetlab o'tib yangi fikrlarni singdirish lozim edi.